Ushbu serial O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malikning Alvido bolalik qissasi motivlari asosida suratga olindi. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Tinchlikmi? Onajon, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Voy, men seni sendan ham ko'proq yaxshi ko'raman, bolam. Dada, ukalarimni qaytarib berishadigan bo'lishibdimi? Ukangni bir oila asrab olmoqchi ekan. Menga qara. Tur. Oy, menga qara. Uzuging. Boshingga qolsa, tushundingmi? Uzuk. Onamda qolgan istalik. Biz quritsak, bitta uyni quritamiz. Ular bo'lsa, o'qishga odam kirgizib, juda ko'p oilani quritishadi. Dalalaru soylardan o'tdim. Salom senga. Lola qizg'aldoq. Voy. O, xotin. Onasi? Dadasi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. Yaxshimisiz? Hech qayerga urushmadimi? Kim uradi meni? Voy. Ana. O'quvchis kelib, qamab qo'yishdi deyishdi-ku menga. Qaysi o'quvchim? Kim qamaydi meni? O'ylab gapir gapingni. Bitta o'quvchis keldi. Domlani qamab qo'yishdi deb, o'sha pullarni olib ketdi. Qaysi pullarni? Meni pullarimmi? Nimalar deyapsan o'zingni o'zing tovumiga boshinga tarvuzlar bitta tushiraman. Tug'ilganingga pushaymon bo'lasan. Qanday qilib 7 yot begonaga pulni berib yuborasan? Qayerdan bilaman? Sizni ismingizni aytgandan keyin berib yubordim. Tug'miya. Voy. Voy. Endi nima qilaman? Bir mazza qilar ekanmiz. Marhamat. Bollar. Kattalarning ichimligidan ichadiganlar bormi? Qo'ysin-chi. Ha, uzr. Sizlar hali yosh bolasizlar. Men ichaman, men. O'tirlar, xohlagan narsa. Joy ham tayyor ekanmi? Ha, aytgancha. Yo'q. Pomidoram bor. Biyak kellerin keyfiyatı kotaramaz. Siz yakırak durun, Asrar hocam. Bana bu senge. Okşuların içle desem. Bana bu senge. Senge ise... Bulan ikiden sal köprak. Uyun tamırlat işin ucu. Şart mesele iken? Ol ol. Uyun işlet. Bollar. Qancha ko'p bo'lsa shuncha kamda tuyuladi, shundaymi? Sizlarga bitta iltimosim ham buyrug'im. Iltimos. Bizani ham pokoleniyamizdan yaxshi bolalar chiqsin. Hammasi menga o'xshamasin.
Nima kerak bo'lsa hammasini qilib beraman. Pulda umuman muammo yo'q. Nima kerak bo'lsa aytasizlar. Faqat pokoleniyamizda tozalar bo'lsin. Da. Xo'p. O'tir deb bo'lmasa. Tegmaganini qara. Ey, pepelni savor. Hozir. Dadam uxlaganmikinlar? Endi nima qilaman? Ey Xudoyim, nima qilsam ekan? Alo. Ha, eshitaman. Assalomu alaykum, Hafiza opa. Ha, Dilfuz. Qalaysan, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Ha, tinchlikmi? Hafiza opa. Dadamning dorilari tugab qolgan edi. O'shanga ozgina puldan yordam qila olasizmi? Puldan? Imkonim yo'q. Opa. Ha. Bir ilojini qilaylik. Voy. Senga hech ham yo'q deya olmayman. Avvalgi aytgan taklifim hali ham o'z kuchida. Agar xohlasang, yarim soatdan keyin ko'chaga chiqib tur. Seni ziyofatga boraman. O'shanda o'zing xohlaganingdek puling ham bo'ladi. Bazmi Jamshid bo'ladi. Faqat o'tgan safardagidek ketib qolib, meni sharmanda qilma. Tushundingmi? Gapirsang-chi, borasanmi yo'qmi? Pul kerakmi yoki yo'qmi? Xo'p. Boraman. Unda tezroq harakatingni qil. Faqat o'zingni o'zingga qarab olgin, xo'pmi? Chiroyliroq kiyimlaringni kiy, pardoz qil. Bo'la qol, tezlash. Seni kutaman. Bu, qo'y tegma. Nima bo'ldi? Bitta odam aldab, noto'g'ri ish qildikmi deb o'ylayapman-da. Sen hozir biz yomon, uni yaxshi deb o'ylayapsan.
Doğru mu? Hey, Asrar. O'zingni qo'lga olishin kerak. Biz bitta oylanish o'rnini quritamiz. Endi mana bordi desek, ikkita oylanish o'rnini quritarmiz. Ucha. O'qishingga kirgizib qo'yaman deb. O'nlab, yigirmalab aqlli bolalarning o'rniga qayoqdek bir boyvachchani takasaltang bolalar o'qishga kiradi. Nega? Ularni biz tilda major deydi. Sen mana misol. Sen o'qimishli bo'lasan. Aqllisan, lekin pulning imkoni yo'q. Ularni bolasi bo'lsa, boylarni bolasi. Imkoni bor. Kayfini qiladi, boshqa qiladi. O'qishga kiradi. Kallasi bo'mbo'sh, hali ishlamagan. Keyin hayot shunday edi. Boylarni bolasi o'qishga kiraveradi. Sanga o'xshaganlar esa ko'chada arava tortib yuradi. Ustachilik qiladi. Hayot shu. Men o'shaning uchun seni qabul qildim. Sen ko'rinishingdan aqlli bolaga o'xshayapsan. Hali ko'rasan, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hech narsani o'ylama. Nima kerak bo'lsa hammasini menga aytgan, men hammasini qo'ldan kelgan chiqib beraman. Hammasi qo'limdan keladi. Rahmat sizga. Bo'pti. Siqilma ey, chehrangni och. Xo'p. Biz bu yerga chehrani ochish uchun kelganmiz, kayfiyatni ko'tarish uchun, tushirishga emas. Qani nima bo'lyapti? Yozyapti shib. Hey, toppa to'g'ri. Hey. Xullas, mazza qilib o'tirdik. Boshqasi bekor. 2 kere 2 to'r. To'g'ri aytasan. To'ppa to'g'ri. Ye? Asror? Salom. Ana qiz seni qizingmidi? Yosh bola bo'lmalaring, yur ketdi. Nima deysan? Ey qiz. Ey. Qara, xuddi o'zi. Nima qilyapti kechqurun bir o'zi? Ey. Ey, qayerga? Ey, qayerga ketyapsan, to'xta. Ey, buyoqqa, Asror. Dilfuz. Nima qilyapsan bu yerda? Dilfuz, shoshma. Asror. Nima bo'ldi? Klassikumni qizi janjal bo'lyapti shekilli. Nima? Botanik sevgilisi sal g'alatiroqmi? Ha, yo'q, yaxshi qiz edi. Bilmayman, nimagadir kechasi ko'chaga chiqdi. Qani yurchi? Qayerga? Yur. Voy. Ketdik. Nima qilib turibsan bu yerda? U
senga gapiryapman. Asror. Kimni kutyapsan? Hafiza opamni kutyapman. Hafiza? Ha. Men senga Hafizaga qo'shilmagan deganmidim? Nima qilishim kerak? Ha, nima qilishim kerak? Sen berayotgan pullaring hech narsaga yetmayapti. Tushundingmi? Dadam kasal bo'lsa, ukamni olib kelishim kerak, singlimni olib kelishim kerak. Nima deysan? Ha? Nima qilishim kerak? Ishim bo'lmasa men bilan. Ey, opa qiz. Salim. Nimaga baqiryapsiz bo'ldi? Senga nima? Tushunmadim. Kimsan sen aralashasan? Ey. Sen yetishmay turding o'zi. Muammo bo'ldi. Pul muammo. Xalqi bera olmaganingga aralashma, tushundingmi? Nima? Xuddi bir so'm pul berib qo'ygandek. Ha, men kelib aql o'rgatasan? Nima, pul bilan hamma narsa hal bo'ladimi? Hal bo'ladimi dedim. Hal bo'ladimi dedim. Bo'ladi. Yetadimi? Menga sadaqa puling kerak emas, tushundingmi? Bu sadaqa pul bo'lib qoldi. Men chin ko'ngildan beraman. Nima? Sen mana u yoqda qilayotgan ishingni topadigan puling halol deb o'ylaysanmi? Men chin ko'ngildan beraman. Asror uchun, ukam uchun. Ol. Ol. Yana pul kerak bo'lsa Asror orqali meni topasan. Boshqa qanaqa ish qilmagan. Ketdik. Yolg'iz. Yur, uyingga kuzatib qo'yaman. Bola. Qani pul deyapman. Asabimga tegmang, iltimos qilaman sizdan. Otam kuydirgani yetmaganda sen meni tamom qilding. Yetar! Я вам сколько раз говорил, да? Не указывайте бабуль мне что делать. Odamni o'ldirib qo'yding-ku? Get, bolam, get! Olaman. Eshitaman. Nima? Nima bo'ldi? Qayerda? Hozir yetib boraman. Thank you.
Mirayım yok. Mirayım yok. Mirayım dormaz mı? Mirayım dormaz mı? Asrar. Mirayım yok. Asrar. Yok. Asrar. Yok. Asrar. Asrar. Oğlum. Nima bo'ldi? Yomon tush ko'rdingmi? Namuncha baqirmasang. Alaqsirading shekilli. Yon boshlab yotgin. Ke. Alaqsirayapsan bolam. Yon boshla. Ke. Ana shunday. Qo'rqitib yubordinga bolajonim. O'zim o'rgilay. Bo'ldi. Tinchlan. Hazır. Melisa qidirayotgandir. Yo'q. Hali qidirmaydi. U odam suv ostida cho'kib yotibdi hali. Necha kunda yuzaga chiqadi o'zi? Shundan keyin boshlanadi qidirishlar. U odamning oilasi militsiyaga arz qilsa-chi? Ular bu voqeani bilishmaydi. Yo'qolib qoldi deyishadi. Uning hech kim yo'qdir balki. Yaxshi. Suv tagida balchiq bosib qolib ketsa yaxshi bo'lardi.
kitsa bilib qolib, uyga qidirib kelsa, o'zimni shu yerdan tashlayman. Qamalganimdan ko'ra o'lganim yaxshi. Senga nima bo'ldi? Uyqum kelmayapti. Charchagansan. Sen uxlashga harakat qil. Sana 100-gachami, 1000-gachami sanayvergin. Qanday uxlab qolganingni o'zing bilmay qolasan. O'zingiz nega uxlamayapsiz? Buvingni qon bosimlari ko'tarilibdi. Xayriyat ukol qilish darajasiga bormabdi. Dori berdim. Xabar olaman hozir bir past turib. Qanday yaxshi onasiz. Voy bolam ey. Onalarni hammasi ham mehribon bolam. Onani yomoni bo'lmaydi. Endi kirib uxla. Bola qoyir. Oyjon, qon bosimiz ham tushibdi. Kelin. Nabiram, Asror shu kunlarda parishon xotir ko'rinyapti. Tinchlikmi? Tinchlik, oyi. Xavotir olmang. Shu kunlarda charchab qolyapti shekilli boyaqish. Aha. Yosh bolaga to'yda nima bor? Mas alaslarni, yarim yalang'ochlarni ko'rishi shartmi? Undan ko'ra darsini qisa bo'lmaydimi? Maktabiga borsin. Badiiy kitoblar o'qisin. Oy jonim ey. O'zimga qolsa umuman yubormasdim. To'yga bormasin desam, o'g'lingizga jabr bo'ladi. Siqilib qoladilar. Lekin xavotir olmang. Nabirangiz to'ydan ming charchab kelsa ham, kela solib mukka tushib kitob o'qiydi. Tushundim. Dadasini esa yoshligida butun xayoli pul, pulda edi. Ha. Shuncha nasihat qilib, o'qi, o'qi desam o'qimasa-da, kechayu kunduz pulni o'ylar edi. Nabiram xayriyat otasiga o'xshamadi. Hoziram onam bir gapni gapirsa bilib gapiradi deb o'ylamaydi bolam. Kimga o'xshadi ekan bilmadim shu bolam. Voy oyjonim. Nega unday deysiz? O'g'li sizni juda ham yaxshi ko'radilar, oyi. Faqat endi bolalar hozir yosh. Shu yoshligida zamin qilib qo'yay, uy joy qilib, bir yig'ib terib kelajagini bir ro'zg'orini bekami ko'st qilib butlab qo'yay deb harakat qilyaptilar-da. Xavotir olmang. Hammayla. Hammani o'z rizqi bor bolam. Men tirishib turishganing bilan baribir xudoni aytgan bo'ladi. Ha, to'g'ri. Peshonada yozilganidan ortig'ini topolmaydi. To'g'ri aytasiz. Topgan titganlar shu bolalarnikida axir. Ko'tarib ketarmidilar. Shu nabirangizga qoladi, oyi. Yaxshiyam Asrorim buni yaxshi tushunadi. Asror rahmatli qaynatangizga o'xshadi. Ilmli, ziyoli. Rahmatli qaynatangiz ham juda ham o'qimishli, yaxshi odam edi. Xudo rahmat qilsin. Joylari jannat. Buvasiga o'xshabdi. Xursandman, kelin. Oyjon, qon bosimiz tushibdi. Endi uxlashga harakat qiling. Xo'p. Ukol olishga mana zarurat yo'q ekan. Xavotir olmang, maylimi? Men sizga xalaqit bermayin, oyjon. Uxlashga harakat qiling. Yaxshi dam oling. Xo'p.
Onam juda soddada. O'g'lim o'zini yo'lini topib ketar dedi. Qaysi yo'lga kiray? Otamning yo'liga mi? Yoki sizlar bilmaydigan Qamariddin yo'liga mi? Yoki bo'lmasam gul bosgan umidim bilan ilm yo'liga mi? Pul topib aql topmaganlar ko'p bu dunyoda. Shu yo'lga kir. Pul maishat ishida qolasan. Odamlar ustingdan pul sotishadi, ammo istagan yo'riqlariga solishadi. It bo'lib vovulla desa vovullaysan. Kul desa kulasan. Xo'rlikka chida olmasang, xo'p, aka deb ta'zim qilasan. Ammo bu bilan ishing bo'lmasin. Pulni olasan, bo'ldi, bas. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi, o'zing tuzimisan? Ha, yaxshiman. Yarim kechasiga cho'n sizni kutib, oxir uxlab qopman. Ish bitdi onasi. Yarim kechada operatsiyani yakunladik. Va'da bo'yicha bugun arizamga qo'l qo'yishlari kerak. Ana undan keyin ikkimiz qarilik yoshini birga so'ramiz. Sizi? Voy, uyda o'tiralarmikin siz dadasi? Bu gaping ham to'g'ri. Bir yengilroq ishga kirarman. Choydan iching. Soat necha bo'ldi? Oo, vaqt bo'lib qopti-yu. Siz ishdan bo'shasangiz, butun dunyoni o'g'irlab bosib ketmasin tag'in. Butun dunyoni o'g'ri bosib ketmaydi, qo'rqma. Nafaqaga chiqibman dedim-u, xotin. O'g'ling hali ham uxlayaptimi? Siz o'g'lingiz-a, xo'roz qichqirmasdan uyg'onib oladi. Yo'q, bolalaringiz ham o'ziga o'xshaydi. Nima, uyimizdan ilon chiqqanmi? Hammasi vohlay turib, tez-tez uydan chiqib ketishni o'ylashadi. O'zimga o'xshamay, kimga o'xshasin? A? A? Sen bir o'zing yolg'izsan-da uyda? Albatta. Bitta o'zim o'tiraman, gaplashishga odam yo'q. Ana, agar nafaqaga chiqsam, birga gaplashib o'tiramiz. Hali joningga ham tegib ketaman onasi. Ha. Vaqt bo'lib qopti, meni kiyimlarimni tayyorla. Qop. Voy, hali hech narsa yeganingiz yo'q-ku? Hali, hali. Yo'q, choy ichib keting. Keyin, keyin, bo'laqa kiyimni tayyorla. Ko'rdingiz har doim shu ahvol. Bo'la qol. Asror. Dilfuz, yaxshimisan? Sen ham. O'rtoq Imomaliyev bizga bir xabar yetkazdi. Xullas, kecha yarim tunda insoniylikka qiziqaman. O'rtoq Azamxonova. Xohlang, taklifni qabul qiling, xohlang, buyruq o'rnida qabul qiling. Sizda tajribali kadrni nafaqaga chiqarsak, biz ham qiynalib qolamiz. Ha, siz bu g'ayratingiz bilan hali ko'plab jinoyatchilarning yostig'ini quritasiz. Gapirgan gaplarimni Azam xonim hazm qila olmay, sendan alamini oladi. Ishmasang ham pivoxona atrofida o'rinlashishinga to'g'ri keladi.